Apni qisqa qilaman, prankni yomoni ketdi. Hozir yomon bo'ladi lekin. Ha, nima gap? Kelib olyapsiz. Salomat. Yaxshimisiz? Nima bo'ldi kecha? Nima bo'pti? A, bugun vaqti g'alati ishlar bo'lyapti-ku. Qanaqa bo'ladi? Yoq qo'yarmi deysan? Ha? Cho'ta mashina tortimi vaqti o'zgarib ketdi, nima qilib berding? Moy qo'yib berdim. To'chinimi? Ha? Yana nimasini almashtirding? Moy, filtrlarni almashtirdim. Nima bo'pti mashinada? O'zi bergan pulim arzimagan pul bo'lsa, nima qilding? Mashina motorlarini yuvdim. Moyni almashtirdim. Aha. Osvetitel berdim. Aha. Moylarni, xizmatlarini olmadim. Faqat moy pulini oldim. Demak, paxta qo'yibsan-da bloger bo'lgan uchun? Yo'q, hammaga shunaqa. Hammaga shunaqami? Hammaga shunaqa. To'chinimi? To'chni. Javobmi? Javob gapimga. 100%mi? Bo'ldi, demak, do'stlar, qaranglar, bu o'zim og'aynim. Hech qanaqa muhokama qilish shart emas. Video hazir sifatida suratga olindi. Istirohatda o'zgazoy zapirib kanchida o'zim og'aynimning moyxonasi bor. Ey, mashinamni moyini, xullas antifrizlarini korobka yoqdi. Pul nimasi bo'la topshiraman. Xullas kelaverasizlar, agar naqd qimmat etsa